Manga masalan, bilasizmi, ko'p savollar berishadi. Unda strategik maqsadlarni o'zi yetarkan, hamma narsani yetarkanku, yaxshi odam bo'lgin, insofli bo'lgin, ahil bo'linglar, zo'r deyman, yo'nalish berdi. Lekin u nimadan iborat, qayerdan bilamiz? Masalan, deylik, hattoki bizani, masalan, O'zbekiston bilan, deylik, Rossiyadagi hattoki yaxshi odam bo'lgin deganni ichidagi so'zlari har xil bo'lishi mumkin yoki erishimli bo'lgin, u ham har xil bo'lishi mumkin yoki maqsad qo'ygin, uni ichiga har xil narsa kirishi mumkin. Yaxshi yomon ma'nosida emas, har xil qadriyatlar, har xil millat strukturasi, har xil falsafasi har xil. Xuddi shunga o'xshab strategik maqsadlar bizga umumiy yo'nalish beradi, а taktik maqsadlar ularni ichiga nima kirishini aytib beradi, aniqlik beradigan narsa. Taktik maqsadlar ular aniq bo'ladi va qisqa bo'ladi. Deylik, masalan, bolam, turginda idishni yuvib kelgin. Ya'ni siz bolani bitta tartibga o'rgatmoqchisiz va siz aytasiz, masalan, bu balki ota onalarga qiziq bo'lsa: har kuni yechgan kiyimingni taxlab qo'ygin, bolam, tartibli bo'lgin, ichgan choyingni piyolasini yuvib qo'ygin yoki bolam, odobli bo'lgin, xonaga kattalar kirdi, tez turib salom ber, qo'llaridagi yukini ol. Tushuntira oldimmi?